Diqqat aholiga tezkor xabar. Hozirgina O'zbekistonda dahshatli yong'in sodir bo'layotgani haqida xabarlar tarqaldi. Barchani Alloh asrasin. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Chetda yurgan musofirlarni faqat bitta narsa qiynaydi, ota-ona sog'inchi. Shu sog'inch taftini bosh maqsadida biz sizga tabrik xizmatimiz tavsiya qilamiz. Xizmatimizda islomiy sovg'alar, buket, gullar, tortlar, yumshoq o'yinchoqlar va boshqa sovg'alarimiz bor. Pastda ko'rsatilgan raqamga telefon qiling. Inshaalloh, jivoy musiqa va syomkalar ostida ota-onangizni chiroyli xursand qaytamiz. Diqqat qiling, Toshkentning Yashnobod tumanidagi korxonada kuchli yong'in sodir bo'ldi. Ushbu yong'in bir vaqtning o'zida Toshkentning turli hududlaridan ko'ringan. Hozirda hodisa haqida to'liq ma'lumot yo'q. Albatta, rasmiy ma'lumot berilishi bilan kanalimizda sizlarga yetkazamiz.